Bitta akamiz 50 000 tashlab, shunga bosh og'rig'iga, asabni yaxshilashga, uyquni yaxshilashga, qonni suyultirib, давления ga yordam beradigan bitta zo'r giyohli choy tayyorlab beribdilar. Xo'p, bitta sizlar bilan nimalar qo'shilishini ko'rib chiqamiz. Bu jasmin guli. Bu bosh og'rig'iga, uyquni yaxshilashga foydasi juda ham kattada buni. Bunisi esa karkade choyi. Ko'p bora takroran aytamiz, bu qonni suyultirishga va давления ni tushirishga juda ham foydali. Bunisi esa бессмертник, o't qopida, yana jigarida muammosi borlar uchun juda ham foydali. Bunisi esa momo qaymoq. Buni foydalari juda ham ko'p. Ichaklarni tozalashga, qonni tozalashga, yana boshqa foydalari ham ko'p. Bunisi esa atirgul guli. Bu ham asabni tinchlantiradi, kayfiyatni ko'tarishga foydali. Foydasi katta, yana boshqa foydalari ham bor. Bu yoqda esa o'zimizda oddiygina zafaron. Bu yurak qon tomirlarida muammosi borlar uchun foydasi bor. Bu o'sha hamma bilgan qalampir munchoq. Bu esa vitamin C ga boy bo'lgan шиповник. Shunaqa qilib choyimiz ham tayyor bo'ldi. Buni ichganda faqat maza qiladi odam. Haqiqiy choy ichgandek bo'lasiz keyin. Xo'sh, bularning qayerda manzil so'raganlarga, Toshkent shahrining Yunusobod dehqon bozori, mana 494-joy. Shunga qarab kelaverasizlar.